Tezkor xabar. Tolibon qo'lga kiritgan harbiy texnikalar. Uncha-muncha davlat armiyasidan qudratliroq armiya bo'libdi. Videoni oxirigacha kuzating, barcha texnikalar haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Aviatsiyasi haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, Shturmovik MV-314 Super Tucano samolyotidan 22 dona. Transportni samolyot S-130H Hercules samolyotidan 4 dona. Lekki samolyot Cessna 208V samolyotidan 24 dona. Turbovintovi samolyot RC-12 samolyotidan 18 dona. Vertolyot Mi-35 vertolyotidan 6 dona. Vertolyot Mi-17 vertolyotidan 76 dona. Vertolyot MD-530F vertolyotidan 41 dona. Vertolyot UH-60A Black Hawk Cherny Yastreb vertolyotidan 60 dona. Yer usti transport vositalari Tank T-55 IT-62 tankidan 40 dona. Brone transportyor MSFV tankidan 640 dona. Brono avtomobil Max Pro 200 dona. RC-30 Grad 50 dona. 122 mm va gaubitsa D-30 80 dona. Miniamyot 500 dona. Texnikasiga ega ekanligi aytilgan. Bizdan uzoqlashmang. Tezkor yangiliklarni biz bilan birga kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ayt sog' omon bo'ling.